Tasavvur qilamiz. Bu nuqta doimgidek erkin harakatlanib yurgan sog'lom odam. U metro orqali ofisiga keldi va u yerda koronavirusni yuqtirib oldi. Lekin u birdaniga o'zini yomon his qilmaydi va bir necha kun shunday bo'lishi ham mumkin. U birozdan so'ng basketbol o'yiniga boradi. U yerda esa 2-3 ta insonga kasallikni yuqtiradi. O'zi sezmagan holda albatta. Ko'pchiligi koronavirusning yengil formasini boshidan o'tkazadi, ammo ulardan biri keksa inson bo'lishi mumkin. Natijada kasallikning qiyin formasiga duch kelib kasalxonaga tushib qolish ehtimoli ham bor. Biroq boyagi kasallangan 3 ta odam ham o'zida bemorlikni his etmay, yana ko'chaga chiqishadi. Metroda, ofisda, ishdan so'ng ular yana bir nechta insonga koronavirusni yuqtirishadi. Kasallarning 20% esa shifoxonaga tushadi. Ma'lum vaqt o'tib bu jarayonlar bemorlar sonini ko'payishiga olib keladi va shifoxonalar to'la boshlaydi. Shifoxonalarda joy qolmagach inqiroz boshlanadi. Og'ir ahvoldagi bemorlar davolana olmasliklari mumkin. Hayotini saqlab qolsa bo'ladiganlari esa hayotdan ko'z yumadi. Ustiga ustak boshqa kasalliklardan shikoyat qiluvchilar ham davolana olishmaydi. Natijada ayrimlari vafot etadi. Og'ir ahvoldagilar o'limini oldini olish mumkin bo'lgan bo'lsa-da, xuddi shu narsa Janubiy Koreya, Eron hamda Italiyada yuz berdi va o'limlar soni bir haftada 100 tadan 5 mingtagacha keskin oshib ketdi. Ko'p bemorlar shifoxonaga tusha olmay vafot etdi. Chunki bemorlarning mana shu qismi og'ir ahvoldagilar edi. Bu narsani esa o'zlarini yaxshi his etib odamlar orasida kasallikni tarqatganlar yuzaga keltirdi. Bu ana shu insonlarning ko'p narsaga sababchi ekanliklaridan dalolat va ular kasallik tarqalishini oldini olib, o'limlar sonining kamroq bo'lishiga hissa qo'shishlari ham mumkin edi va bu insonlar bizmiz. Virus tarqalishini oldini olish uchun siz o'zingizni xuddi virus tashuvchidek his etishingiz kerak. Buning uchun jamoat transportlari, ofislar, gavjum joylar va kichik tadbirlardan ham o'zingizni yiroq tutishingiz lozim. Shunda siz kasal yuqtirib olish va tarqatish xavfidan ancha uzoq bo'lasiz. Bu ijtimoiy masofa deyiladi. Agar ko'plab insonlar shu yo'lni tutishsa, virus baribir tarqalaveradi, ammo sezilarli darajada kamroq. Vaqt o'tgan sari ko'plab odamlar baribir kasallikka chalinaverishadi, lekin shifoxonalarga kamroq bemorlar tushadi. Bu esa o'z navbatida shifoxonalardagi inqiroz hamda joy muammolarining oldini oladi. Jarayonlar o'nglanadi, bemorlar davolanish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Natijada o'limlar soni ham kamayadi. Bu COVID-19 pandemiyasi rivojlanishining 2 xil yo'li, lekin bunisi hamma o'z hissasini qo'shgandagina amalga oshishi mumkin. Shu sababdan ham ekspertlar va rasmiy insonlar egri chiziqni to'g'irlashga chaqirishmoqda. Bu albatta ijtimoiy masofa hamda uyda qolish orqali amalga oshiriladi. Shuning uchun ham AQShda ko'plab kompaniyalar xodimlarining masofadan turib ishlashi tizimini yo'lga qo'yishyapti va sport ligalarini vaqtincha to'xtatib turishdi. Bular radikal tuyulishi mumkin, biroq avval bu ish bergan. 1918-yili Filadelfiya va Sent-Luisda gripp pandemiyasi avj olgan. Ammo shaharlar unga qarshi turli yo'l tutishgan. Filadelfiyada sog'liqni saqlash xizmati katta parad o'tkazishga ruxsat bergan. Sent-Luisda esa maktablar, teatrlar va barlarni yopishgan. Filadelfiyadagi shifoxonalar to'lib ketgan va natijada ko'plab bemorlar hayotdan erta ko'z yumgan. Sent-Luisda esa katta o'lim holatlaridan qutulib qolishgan. 100 yil o'tib, yana biz 2 ta xuddi shunday ssenariyga duch kelib turibmiz. Koronavirus bilan kasallanasizmi, yo'qmi, gap bunda emas. Gap bu qachon sodir bo'lishida. Balki bu siz bilgan qaysidir inson uchun hayot-mamot masalasidir. Ammo biz hoziroq ishga kirishishimiz kerak.